Assalomu alaykum, Xorazm Brand.com obunachilari, sog' omonmisizlar? Bugun 12 oktyabr, Xorazm mashin bozoridagi mashinalarning narx navolarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, layk bosib, bizani поддержка qilinglar. Sizlar uchun hamma vaqt xizmatdamiz. Bizning Instagram profillarimizdan obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramdan Xorazm Brand deb chiqamiz. Bu yerdan mashinalarni qisqa qisqa videolarni chiqarib boramiz. Qanasa ketdik, videolarimizni boshlaymiz. Keyingi Damas'imiz nechanchi yil, bog'a? 12. 2012 yil. Yurgani? 110. 110? 110 mu? O'zini yurgan o. Motor. 110 ming yurgan, 2012 yil. O'zini halol yurgani. Чехол qo'lik bo'lgan, motor ochilmagan. 13lik yumshoq balonlar, краска nechik? Rosa ko'tin kirildi o'ng yoq. 72 yilda краска si bor ekan. Metallari bor axir. Shuda краска bor. O. Boshqa yana краска bormi? Yo'q, yana tumshuqqa bor bu. Ha, bu yerdan. Ichini o'tmayan bu. Ichini o'tmayan. Краска chatma. Motor remont bo'lmagan dedingiz. Yo'q, ochilmagan, ключ tegmagan. 2012 yil, 110 mingni haydamasdan bu. Necha so'm deymiz buni? 55 deymiz, kelishamiz. 55? Mana kelishtirib bering. Yılan ko'naroq ekan. 42 43 million to'g'ri keladimi? Yo'q. To'g'ri kelmaydi. Bozor so'radimi? So'rayapti. Necha so'radi? Yili past debdi. Ha, yili pastda turibdi. Variant beramizmi? Naqd. Telefon nomer? 33lik 983 97. 33lik 983 97 71. Nenda mashina bu? Asli Urganchniki, lekin hozir Gullandanman. Ha, asli Urganchniki. Motor olib to'laymanmi? Yo'q. Hamma soz. Yaxshi. Hamma ishlab turibdi. Sodalaringiz bersin. Keyingi Damas'imiz. Nechanchi yil, boqa? 25 o'zimi? 25 yil. 8 ming yurgan, чехол polik bo'lgan. 4 yumshoq balon. Краска? 100% родной. 100%. Necha so'm deymiz buni? 97, 95 bo'lsa beramiz uni bittadan. 97. Ha, 95 ga beramiz ava. Kelishtirib beringmi? Kelishtirganimiz shu, shundan ortiqda salondan ham arzon berib turibmiz buni. Endi aytib sotaveradilar-ku. Ha, Mana qarang, mana klienti bor. ha. Bemalol haydaydi. 92 million beramizmi? Yo'q, Bering 92. 95 so'm bittadan. 95. Ha. Variant beramizmi? Yo'q, shu kredit etsa bo'ladi, barter bor. Kredit, barter bor. Ha. Telefon nomer? 91 276 36 36. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi. Kanalimiz obunachilari, 12 oktyabr, Xorazm mashin bozoridagi mashinalarni baholarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Ya'ni shu Labodan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Og'a, nechanchi yil mashinangiz? 23. 23 yil. Yurgani? 93 ming yurgan, qo'liklar yo'q, nilon to'shalgan. Balonlar замена keldi degan. Yigislari ishlanib tayyor bo'lib turibdi. Metallari bormi? Metallari bor. Metallari bor. Motor remont bo'ldimi? Motor ochilmagan. Shunday mashinamiz shunday holatda. Necha so'm deymiz, og'a? 90 million yaratib beraman. 90 million? Kelishtirib beringmi bizning obunachilar uchun? Yaxshi, kelishtirib beramiz. 80 bo'ladimi? Yo'q, 80 bo'lmaydi lekin, og'a. Bozor so'radimi? Bozor so'radi, og'a. 83, 84 ta so'rab turibdilar. 83, 84? Og'a. Ularga bermaysiz. Yo'q. 85 bo'lsa beramiz bitari. Naqd pul 82 million to'g'ri keladimi? Yo'q, unga to'g'ri kelmaydi. Ben lekin, 82. Yo'q, To'g'ri kelmaydi, a? yo'q. Nenda mashina bu? Urganchli mashina. Urganchli mashina. Telefon nomer? 97lik 791 88 10. Variantdan qaysilar bormi? Ikkilamchi barter bor. Ikkilamchi barter bor. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi, rahmat. Keyingi Labomiz. Assalomu alaykum. Og'a, yaxshimisiz? Omonmisizmi? Nechanchi yil bu, og'a? 23. 23 yil. Nilonim poliklar tashalgan. 36 mingni yurgan. O'zi родной balonlarında. Metallar bormi? Metallari bor. 32 2 metal. Necha so'm deymiz, og'a? 87. Kelishtirib beramiz. Tekis to'g'ri kelamanga bu. 80 a. Avtokredit variantlar bor shunday. Telefon nomer. Bana keling. Telefon nomerini aytib qo'ying. 99 383 63 63. Yaxshi savdosi bersin. Kanalimizga obunachilar shunday ko'rib boramiz. Keyingi labimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Omonlikmisiz? Nechanchi yil mashinangiz aka? 25. 25 yil 11 ming yurgan polik nilonim bo'lgan. 4 yumshoq balon, listlar ishdan turibdi. Metallari bormi? Metallari bor. Necha so'm deymiz aka? 105 kelishib beramiz. Xalasa ikkilamchi, xalasa barter. Ikkilamchi barter bor. Mashinamiz ham akkuratно bo'lib turibdi, zo'r bo'lib, tayyor bo'lib, ishga tayyor, hamma narsasi bor. 4 yumshoq balon. Ag'a buni kelishtirib beringmi? 95 ga beringmi? Yo'q, 98ga so'rab qo'ydilar, bermadim. 98 ga so'rab ketdilar. Unga bermaysiz. Yo'q, bermadim. Endi so'rab ketaveradi. Ava so'rab ketaveradi. Bering 95 ga. Yo'q. Bitmaydi 95 ga. Yo'q. Necha bo'lsa bitadi? Endi telefonlasa gap. Naqd pula. Bering. O'zi bilan so'rlashaveradi. Yo'q, ayting hozir. Siz telefon dedilar qiziq. Naqd pula ya bugun sani, bugun olib haydayman, saniyman desa necha so'm bitadi? 101 olsa beraman. 101. 98 ga so'rab ketdilar. Ava. Beraylik shu 98 ga. Yo'q, Bering. Haydasizlar bizning obunachilar. Ya, rahmat do'stim. Variantlar qaysilar bormi? Variantda ikkilamchi ham bor, barter ham bor. Ikkilamchi barter bor. Nenda mashina? Shayni mashina? Ne shahar? Telefon nomer 50 50 557 557 06 68. 06 68 ish og'ama bemalol telefon tayyorsizlar. Yaxshi savdosi bersin. Keyingi damozimiz. Assalomu alaykum. Og'a, yaxshimisiz? Nechanchi yil mashinangiz og'a? 2009 yil. 2009 yil. Yurgan necha og'a? 250 mingni yurgan, o'zini halol yurgan, ha? 250 mingni yurgan. Chexol yo'q, milyon to'yiklar tashalgan. 4 yumshoq balon. Kraska eshikmi og'a? Udar bormi mashinada? Almashgan bo'ldi. Qaysi eshik? Şu an arayan taraf. Ha, eshik almashganmi? Shundan udar bo'lganmi? Yok bu birden bu iş oldu. İş almaştı da. Shuni holatda mashinasi. Motor xatoylari nechik ag'a? Remont bo'lgan. Qachon remont bo'ldi? Bir yıl oldu. Bir yil bo'ldi, ha? Zadний мост, коробка. Yok, onun Ses yok ağa. Necha so'm deymiz buni? 50 de tutma. Gelişe. 2009 yil. Evet. 50 milyon. Sal qimmatroq aytdingiz lekin. Şimdi kımmat olsam, arzan Tamam. olsam. alışımız Geliştepe yok, güzel. geliştepe siz? Gelişerimiz. Ha şu 45 dolar. 45 Tam bo'ldi. devam işte. 40 dan bani, 40 dan yuqori. Olmasa hep gidemiz. Aytdim yaxshi. Endi mana hey, endi yil o'tib botir, bitta tozamiz Yine edi. de Ava. Şimdi skulptür ben tuttum onu pulunu. Ava. 30 milyon. 30 milyona satmış ya tamam. Doğru. Hey, yaxshi buni. Ata chera bas. Ana mala. Kon xaruz yuklasangiz ham bir yilda topasan falan, ha? Ha. Variantlardan qaysilar bor ag'a? Variant şu naliçi hem. Naleci. Başka Bahtiye saat. Telefon nomer 236 230 94 94 236 236 29 58. 29 58. Bemalol ag'ama murojaat etaverasiz. Nedan siz? Koş Ko'sh Toshkentda. Keyingi mashina kimniki? Siznikimi? Nechanchi yil bu ag'a? 2019 yil. Yurgani 245 ming yurgan, chexol, polik, obshipkalar ishlangan. Balonlar o'zini родной baloni. Kraska necha ag'a? Bormi kraska? Ha, bolalarda siz bilmaysiz. Ha, sizdan o'g'rincha urib kirib qo'yganini bilmaysiz unda. Mashinamiz ya 2019 yilda deysizmi, ha? Mashina akkuratно olib turibdi, yani zo'r bo'lib. Mashina gap yo'q. Motor ходовой lari? Remont bo'lgan. Motor remont bo'lgan. Задний мост коробка lar zo'r. Necha so'm deysiz buni? 70 deb turibdi. 70. 19 yil. Bozor so'radimi? Degandagi baho bo'lsa beramiz. 70. Endi ava salqa kelishtirib beramiz 70. 60larga to'g'ri keladimi? Sen Ishi bormi? ishi bor. Ha. Ya 60'a so'radik. Sal ishi bor deb turibdi. Bemalol murojaat etaverasizlar. Nenda mashina bu og'a? Degan shernik. Urganch shahar. Ava. Variantga beramizmi? Ay. Variantga beramizmi? Yo'q. Kvartir ne? Yo'q, срочный pul kerak. Срочный pul kerak. Telefon nomer? 93lik 283 69 77. Yaxshi og'a, savdosi bersin. Keyingi Damas'imiz. Nechanchi yil uka? Assalomu alaykum. 22 yil. Sakadeska 4 yumshoq balon zo'r bo'lib turibdi-ku. Hamma наворот bo'lgan. Чехол, полик, miloni yurgani 71 mingmi? 71 mingni yurgan. Bir kol mashina. Потолок, kolonkalar. Краска nechi kun uka? Shumkan bo'lganmi? Hamminni bo'lgan. 100% shumka. Tushirmasligine garantiya. Hamminni bo'lgan. Ha, tushirmasligiga garantiya. Удар bormi mashinada? Краска bormi? Краска yo'q. Necha so'm deysiz uka? 77 deb o'tiribmiz. 77. Oy, 2 necha edi bu? 22. 77. 8 to'g'ri 70 ming. Telefonlasharsizlar. Telefonlashaverdilar. Variantda nima variantlaring bor? Ha? Любой variant. Любой variant bor. Iloji bo'lsa narx. Iloji bo'lsa narx. Telefon nomer? 97 360 40 40. Ne mashina bu? Urganchniki bir Urganch shahar mashina. Bir qo'l. Borib gelingan ko'rib. Yaxshi uka, savdongni bersin. Keyingi Damas'imiz nechanchi yil og'a? 20 yil. Yurgani? 20 yil 148 mingdan чехол, полик, обшивка. O'zi родной bolalari bor? Ha, almashgan bola. Краска hech kim og'a? Bular narsa deydimi yani? Metallari bor. Mashinamiz akkurat bo'lib turibdi. Чехол, полик, потолок lar, обшивка lar ishlangan. Necha so'm deymiz og'a? 60. Kelishib beramiz. Kelishamiz. Necha bo'lsa beramiz buni? Beraveramiz. Ozroq berjakmiz sizga. Yo'q. Kelsak beraveramiz. Naq pul 52 million to'g'ri keladimi? Yo'q. 52 million to'g'ri keladi naq puli. Yo'q. To'g'ri kelmaydi. Variantda beramizmi? Beraveramiz durara. Durara. Necha vaqt duramiz? 6 oy, 5 oy ustuna pul minami? Minmaydi. Naq puli 55 million keladimi? 6 oy 6 oy nima dedi? Gaplashadi, договор etadi siz bilan 55 million bitami? 58 ga bitadi. 58 ga. 6 oy durasiz lekin. Ustidan bir so'm bilmaydi. Kanalimiz obunachilari 20 yil 58 millionni berasizlar, 58 million договор etasizlar, 6 oyda bo'lib beraveradi pulni. Telefon nomer 94 805 11 70. Yaxshi savdosi bersin. Keyingi Damas'imiz nechanchi yil bu og'a? 2019 yil. Yurgani? 19 yil 166 ming yurgan, чехол, полик bo'lgan. Потолок, обшивка lar, kolonkalar bor. 4 yumshoq balon qo'yilgan. Краска hech kim og'a? Yechimda. Краска yo'q ekan. Endi qaranglar, churik tushib boshlagan. Bu Damas'larda shunday bo'ladi. Og'a, necha so'm deymiz buni? 58 deymiz. 58. Hava. Kelishib beramiz. Hava. Bozor so'radimi? Hava so'radi. Necha so'rab turibdi? 52. 52 mi? 52 so'rab turibdi. Berimizmi baho? 55 olsa beramiz. Bering 52 yaxshi so'rabdi-ku. Lan bazı yer meselesi ne? Taza maşın. Variant beramizmi og'a? Yok toya yatırımız şuna. He, to'ya zarur. Toya zarur. Toya Şu- çekimiz. Mana qarang, og'a buni kelishtirib naqd pul beradi. Hava? 53 millionga to'g'ri keladimi? Yok. Bering 53. Yok. So'rab turibdilar. 53 'e so'radilar. Telefon nomer 99 348 84 16. yaxshi, savdosi bersin. Keyingi Damasimiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil boğa? 2007 yil. Yurgani 208 ming yurgan, чехол, полик, обшивка lar. Потолок lar ishlangan. Шумка mi bo'lgan ekan mashinangiz? 100% шумка bo'lgan. 4 yumshoq balon замена ekan. Краска ham bunaqa? Краска teylarında ishlangan. 4 qalemmi? Aa, bir chekkasida uğraşgan. 4 qalem, bir chekkasida краска bor. Boshqa yerda краска yo'q. Metallari bor. Mana shu 2007 yil olsam аккуратно bo'lib turibdi ekan lekin. Belarga краска sepilyapmi? Краска sepilyapti. Motor ходовой? Zo'r. Motor olib to'laymi? Расход yo'q. Задний bo'lsa ses bor. Umuman yo'q. Umuman tiqayotgan ses yo'q. Necha so'm deymiz buni? 40 so'm aytadi. 40 so'm yashib berasiz. Aa, 2 so'm tushib beramiz. Naqd pul 33 million to'g'ri keladimi og'a? Yo'q. 33 ga to'g'ri kelmaydi. 36 so'rab turadi. 36 so'radi. Bermaysiz. Variantda beramizmi? Variantda. Yo'q, naqd. Nendi mashina? Barter bo'lsa naqd. Barter bormi? Aa, Barter bor. Telefon nomer 99 99 18 58. Yaxshi savdogingiz bersin. Nendi mashina bu? Xiva. Xivani mashina. Keyingi Damasimiz. Tuning bozor tushirib edik buni. Buni arzon etib beraman dedi og'am. Ishon tarafga tashlagan ekan bu. Necha so'm beramiz og'a? 26 million. 26 million bitarimi? Bitar oxiri. Naqd pul bilan kelsa 24 million beringmi? Yo'q. Bering 24'e. Satamiz, olib borib kelib yuribsizmi her sabah? Bozorga 50 ming so'm berib, girizib chiqarib, ne dersiz? Bu tarafidan shu 4 yildan. 4 yildan borib kelincha 200-300 ming so'm расход etasiz. Ben Ben 24'e ben sen qutuling bundan bir olgan odam hazat paydasin. Motorlar remontlangan. Endi motor remont bo'lgan. Toza qo'yilgan. Ходовой nechik bunda? Motorlar toza. Задний мост коробка lar nechik? Задний мост ozgina ses bor. Ozgina ses bor. Endi bitta расход ham bor odam mashina. Yurgan necha buni? 314 mingni yurgan. Mashinamiz yana shunday holatda. Ega 26 million deb turibdi. Avvalgi bozor ham chiqarib edik. Mashinamiz shunday holatda. Yani. Arkalarına namaz chiqaring bir ko'raylik. Shunday Stoyga ishlamaymi, narsa ishlamaymi ya? Mashinamiz shunday holatda. Yani. 24'e berimizmi buni? Telefon nomer 88 348 88 08. Yaxshi savdosi bersin. Keyingi Damasimiz nechanchi yil bog'a? 20 yil. Nendi mashina? Beruni mashina. Yurgani? 45 ming yurgan. Чехол, полик bo'lgan, обшивка lar ishlangan. Краска necha ag'a? Ha, shunday ikki vakuumli yerlari bor ekan. Mashinasi shunday holatda. Motor ходовой. Motor ochilmadi axir. Necha so'm deysiz og'a? 68'dan kelishib beraman. 68 Ben kelishib beraman. 57 58 to'g'ri keladimi bu? 60'dan yuqori. 60 dan yuqori? Ma kelishtirib bering og'a. Ya, 60 dan yuqori deysiz, qimmatroqdan bu salgina. Men o'zim ham foydalanuvchiman. Ha, foydalanuvchimisiz? Variantlar qaysilar bor mana? Bor ham naq. Naqd. Barter, Yo'q, bank bor. Bank bor. Narx. Telefon nomer? 99dan 026 36 14. Yaxshi, savdosi bersin. Ha. Keyingi Damas'imiz nechanchi yil boqasiz, Ahmet? 20 yil. Yurgani? 110 ming yurgan. Чехол, полик. Mashina mehr berasiz-ku bunga. Обшивка lar. Потолок. Стойка lar ishlangan. Mashinamiz dik bo'lib turibdi. Nechalik polvon ya bog'i? 13lik. Ha? 13lik. Mana shu shuncha baland bo'lib turadi mashina. Краска? Краска bor, 20% краска bor. 20% краска si bor. Mashinamiz yana shunday holatda. Necha so'm deymiz og'a? 65. Qimmatroq aytdingiz og'a. 20% краска si bo'lsa. Yig'ishtirib beringmi? 60 beraman. 60. Bu naqd pul bilan keladi bugun. 56 million bering. Yo'q, 56 ga bermayman. Ha? 60 dan qaytib beraman kelishdi. 56 ga naqd bugun saniyada pulni. Kelasidan kelamiz. Bitami 56 ga? Kelishamiz. Bering 56 ga. 20 yil bo'lsa. Yaxshi so'radim lekin. Motor ходовой lanishmi? Gap yo'q. Variantda beramizmi? Yo'q, bunaqa. Telefon nomer 50lik 50lik. 303 16 41. Yaxshi, savdosi bersin. Kanalımıza abunachilari, bugun 12 oktyabr Xorazm mashin bozoridagi mashinalarni qo'ldan kelgancha tushirdik. Kanalimizga, videolarimizga like bosib, kommentariyada o'zlaringizni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sizlar ham qaysi mashinalarning baholari qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Shu bilan video roliklarimizni tamomlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.